Respublikamizning ko'pgina hududlari kabi Jizzax viloyatida ham qor yog'moqda. Murakkab ob-havo sharoitida yo'llarda qor to'planishi va muznamalar hosil bo'lishi harakatlanishda biroz noqulayliklarni tug'diradi. Viloyat avtomobil yo'llarini qor va muzlamalardan tozalash ishlari Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari hamda viloyat avtoyo'l korxonasi ishchilari tomonidan maxsus texnikalar yordamida qum va tuz aralashmalari sepilib, muzlamalarni taraf etish ishlari olib borilmoqda. Xususan Jizzax shahri hududidan o'tuvchi davlat ahamiyatiga ega TOR-R38 avtomobil yo'lida ham qor va muzlamalardan tozalash ishlari olib borilib, shahar hududidagi asosiy ko'chalarga qum tuz aralashmalari sepilmoqda. Viloyatimiz hududida ob-havoning keskin sovuvi natijasida Jizzax shahar hududida ham TOR-R38 yo'lida tuz eritmalar sepilmoqda. Bundan asosiy maqsad transport vositalarining harakatini va yo'l harakat xavfsizliklarini ta'minlashdan iboratdir. Bu kabi ishlar viloyatning barcha tumanlarida ishqoqlik bilan olib borilmoqda.